2009 Mercedes Vito'muz bor akalar mana. Buni ham ko'ringlar. Bu ham uzun ekan aka, ha? Srednisi. Bundan ham uzuni bor. 13. Yil yangi. 51 mi bu? 651 motor? Yo'q, bu ham 111 kompressor motori. 111 ekan mana. 2009. Pasajerni so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana qorasidan kelar. BAV M7 Luxury avtomobilimizni sotib oling. Biz sizga Jack M3 ni qo'shib beramiz. BAV M7 avtomobilimizdan 40 dona qolgan. Aynan shulardan birontasiga biz Jack M3 avtomobilimizni sovg'a tariqasida berib yuboramiz. Aynan shu omadli inson esa siz bo'lishingiz mumkin. Qolgan 39 ta odamga ham qimmatbaho sovg'alarimiz mavjud. Shoshiling, batafsil ma'lumot uchun esa quyidagi raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Mana bunday avtomobilimiz. Bu o'zi aslida passajirni. Xo'p, yili necha aka buni? 2005-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito'larimiz mana. Balonlari. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, albatta. Qo'qon mashina bozoridamiz. Mashina bozorida ko'rib turgan insonlar bo'lsa, akalar, mashina bozori ham boshqa yoqqa ko'chdi. O'shaning uchun adashib, Gursoy texnikalar chiqmadi deb o'ylamanglar. Mana bu yog'imiz polniy labular. Qo'qon bozorida orqa tarafimiz damazlar. Bilasizlar, Qo'qon bozorida eng oxirida damazlarga joy qilingandi. Damazlar yonida labular, labulardan keyin mana bunday gurzavoy texnikalar orqaga o'tdi. Bemalol ko'ngildi keng qilib kelaverasizlar mana mashinada kirsalaring juda ham yaxshi bo'ladi. Ichkaridan bu tarafga men to'g'risi 1 km deb o'yladim shekilli. 1 km kirib keldim shekilli. Xullas, bozorimiz bu yoqqa o'tib ketdi. Qiziq bo'lsa like bosib qo'yamiz. Erta tongdan soat toz bitta ko'rib beraman akalar, nechchi bo'lgan? Saharda kelganman. 5:37 bo'pti. Ozon deganlarda keldim. Shu Toshkentdan nari to'g'ri tushdim. Yo'qsa like bosib qo'yamiz akalar. Video o'tib boshladik. Hamma avtomobillardan bir voshdan ko'rsatib o'tamiz. Yangisidan ham, eskisidan ham. Mabodo siz ko'rgan videolar bo'lib qolsa akalar uzr so'raymiz, chunki bozorda bor mashinalarni sizlarga ko'rsatamiz. Bu reklama emas, Sof Savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Xo'p, aziz obunachilar, Mercedes Vito'lardan ko'rsatib o'tamiz, albatta Qo'qon mashina bozoridan. Qiziqadiganlar bo'lsa videoda ko'ramiz. Xo'p, yili necha aka buni? 2005-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito'larimiz mana. Balonlari yumshoq balonlar qo'yilgan aka. Shiroki ham. Ham katta ekan. Mana chexollarni ko'ringlar. O'zini holatida mana. Puli arzon deganlariga. Ha, puli arzon deganlariga bu aka. 8000 dan tushib beramiz. Puli arzon deganlarga. Benzin ham jippan ekan o'zi ham aka. 11 motor, benzin. Bu kaltasimi? Kaltasi. Arzonroqdan so'ragan akalarimiz uchun mana arzonroqdan. Mana metani bor. Ichkarilari. Ko'rinishlar. Bu tarafi ham ochiladimi? Ochiladi. Bu nechtalik u? Ichidagi. Mana bu. 150 talik temir metan. Kamonkalargacha bor. Chexoli, poliga, magnitofon, xullas hamma yo'g'i bor. Konditsioner ishlaydimi? Ishlatish kerak, ha? Qancha yurgan mashina aka? Motori qanaqa dedingiz buni? 111. 111, ha? Hozir metanda o'zda? Nechi pul narxi? 8000 dan tushib beramiz. 8 dan tushib beramiz, kami bor. Damas-damasga barter bor. Damazga ham barter qilib beraverasan, ha? 550 ming yurgan. Yurgani 550 ming. Telefon nomerchi? 99. 99lik? 044. 044. 30-32 raqamiga chiqishaveradi. Dokumentda muammo yo'q. Telegramdan ham chiqishaveradi, WhatsAppdan ham chiqishaveradi. Yozaveradi, ha? Nechta nomerlar? Yuk olishi?
1.5 tonna 2 tonna geçe alıveradı. Motor hadovay karobkalar yaxshi. Mana qora kimdan bu? Bu yil nechi buni? 2009. Pasajirning so'raganlarimiz bo'lsa, mana qorasidan kelar. Ha, diskalarni qaranglar. Qorasidan so'raganlar uchun. Buni yurgan qancha? Bu pasajir ne ekan bu, ha? 9 kishilik. Ko'rib orasida. Uzunidan ekan, ha? Shunka ham bo'lganmi bu? Ekstralon. Shunkalar qilingan ekan. Mana Mercedes Vito ishqbozlariga bitta-bitta layk bosib qo'yamiz akalar. Mana. 646 o'zini holatda turibdi. 646. Sararga. O'zini holatda turibdi mana ekan. Ko'ringlarchi. Aha. Oladi mana. Qorasidan so'raganlarga ekanda bu. Archa balolar qo'yib qo'y, shiroki vobshe mana bu. Bu aylanadimi sidina? Aylanadi. Qarama qarshi bo'lib, mana o'rtaga joy ham qilsa bo'ladi ekan. Konditsionerlargacha bor, ishlaydi. Chixol, pullik, hamma yo'g'i bor. Nima rasxod endi bunda? Shuna nish kerak, ha? Turistlar tosh kerak. Ha, olib borib, ha? Atada mehmonlar tosh. Bo'ldi, necha qo'l endi bu? 15 million shu beramiz. 2009. 2009 15 ming dollardan shu beriladi. Beramiz. Qanchani ko'rdi, aka bu? 12 mingni ko'rdi. 12 mingni ko'rdi, bermadingiz. Kraska, motor, hadovoylari joy. Joyda. Bunga ham telefon nomerimiz? 99'lik 044 30 32 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar mana akalar, Telegram, WhatsApp hammasiga. 90'lik 588 0870 ham bor ekan. Mercedes Vito'ni yana bitta oqidan so'raganlarga 2013 yil yangi. 51mi bu 651 motor? Yo'q, bu 111 ekan mana. Holat 516 ming yurgan ekan bu ham. Suvdachiklar o'tirdi bor. Perego motor qo'yilgan. Endi motor almashgan bularda. Ha, ikki taraflama ochiladi. Ha, ikki taraflama ochilar ekan akalar. Mana ichkarisi akalar. Bemalol 2 tonna yukni ko'taraveradi. Bosaverasizlar. Taglari yaxshimi aka? Zadi mos karobkalari yaxshi. Propandami bu? Propandadan so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana tayyor. Propanda yuridi qon. Mercedes Vito akalar mana. 2016. 16 balonlar qo'yib qo'yilgan ekan, ha? Ha, bu yoq ham ochiladi. Qaysi tarafdan o'n kelsa, o'sha tarafdan yukni yuklayverasizlar ekanlar. Tayyor mashina, pul topadigan mashina mana. Ishqbozlar bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kelishtirib beriladi mana. Narxi qancha endi aka buni? 2013 yili 13.5 dan tushib berasiz. Mana kraskasi qaytlarda bor. Kraska radnoy, ha? Bo'lardi, telefon qilib kelishasiz. Telefon nomerimiz bunga 99'lik 044 30 32 90'lik 588 0870 rakamiga chiqarasizlar. Zadimosi, korobkasi, hadovoy hamma yo'g'i joyida aka. Bo'ldi. Qo'qon mashinasi hammasi. Xo'p aka. 2003 Opel Vivaro so'ragan akalarimizga mana akalar. Bu g'urzavoymi aka? G'urzavoy ekan, ha? U podnoshkalar qo'yilganmi? Yonidagilar? Zavodskoy, ha? Tepasida mana nimasi ham bor ekan. Ko'ringlar, mana bagajlarigacha bor. Mashina baland.
Ko'rib aslar ekan. Monitorlargacha bor. Konditsioner yo'q-a bunda aka? Yo'q. Konditsioner yo'q. Qancha yurgan mashina? Bilmasmi? Mana chiqarasi. O, gitaralar ham bor ekan-ya. Opel Vivaro mana kela persipam tortaveradi. Rossiyaga qatnaganmi aka bu? Bir ham keldinglarmi yo? Ha, bitta borib keldinglar-ya. Qalay yurish aka, yaxshimi? Mana Rossiyaga ham boraveradi aka. Rossiyaga borib keldilar. 199 ming. 199 ming yurgan. Bitta motorni ham cho'rasa aka. Yilamlar so'q qo'yibsi. Holat. Qatnashlar. Zavodga motor. O'ziniki? Salarga olib. Salarga borib keldingizmi hozirgi? Nech pul so'rayapsiz aka buni? O'n ikki ming. Kami bor. Qancha qilishdi bozor aka? Endi. Birinchi bozor-a bu? Qaydi mashinasi aka bu? Ishtondiki. Nech tonna oladi endi? 2,5 tonnagacha olaveradi. 2,5 tonnagacha. Motor qilmaydi-da o'gandan aka. Xadoylari yaxshi. Xadoyda ishi yo'q. Ishi yo'q. Forsinkalarigacha yangi. Bo'l telefon nomeringiz? 90-lik. 586. 687-02 raqamiga chiqishaveradi. Dokument tamomi yo'q. Mashina Rishtondiki. 2 tonnagacha yuk olib kelaveradi. Hozir Rossiyada 2 tonna olib keldingizmi shunda? Yo'q, 1,5 tonna qilaman. Ha, 1,5 tonna. Endi u yengil yukda? Ha, shu ular. Qancha? Gabarit ular, ular. Motor qilmaydimi olgandan keyin aka? Motor qilmaydi. Ha, balonlari. Zapaska motorlarigacha bor. Ha, zapaska motori ham bormi? Zapaska motor forsinka. Bo'ldi. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Mana bunday avtomobilimiz. Bu o'zi aslida passajirni. Xohlasangiz gurzoviy qilib yursangiz bo'ladi. Orqalari Resol akalar. Mana ko'rinishlari. Xo'p, nomi ham bir ajoyib ekan. Toyota Hiace degani. Abbes Euro deb bo'libdi. 2.2 motor. O'zining motorimi aka? Motor o'ziniki, ha? Tixoli albatta barlari bor. Mana ko'rinishlari. Mana orqasida sidinalar bor. Kategoriya B aka? Yoqilg'i nima bunda aka? 5000. Yoqilg'isi propan pakalena bo'ldi, ya'ni pakalena yoqilg'isi, ya'ni propanda yuradi. 4-chi pakalena qo'yilgan mana. Ko'ringlar, rasxoti yo'q, ha? Orqasi ham ochiladimi? Ochiladi. Qani bitta orqasini oching kichaki. Endi bu yoqda ham ochsak bo'ladi, ichkarida odam bo'lgani uchun ochmadim. Mana ko'rdingizlar. Chirmagan. Ha, chirmagan ekan o'zi bo'ldi bu. Mana holatda. Xo'p, qancha so'rayapsiz aka buni? 8000. 8000 dollar kami bor. Nech puldi ko'rdi aka bozorda? Bugun 1000ga aka bermadi hali. O'tgan bozor-a? Yo'q, o'tgan bozor emas, hali arzoniga chiqaruvdi. 7000 qilishdi, narxlar hali o'zlari narxlashadigan unga bermadi. 7000 dollarga bermadilar. Endi hali o'zlar narx chiqarib qo'yib beramiz 7000ga deydi. Ha, unga unamadingiz. Unamadim. 7 ga qo'shadi. 7 ga qo'shsa xudo. Qo'shsa sotamiz aka. Motori korobka, xadoylar yaxshimi biradi? Ko'radi-ku, xudo. Propanda qancha yuradi? Propanda. Aha. To'ldirib yursa 300 ortiq. To'lla yursa 300 ortiq yuradi. 50 tada baloni kichkinada. Bo'laveradi aka, qo'ng'iroq qilishar bo'lmasa. Telefon nomeringiz? 91-lik. 91-lik. 114. 114. 25-28. 25-28. Konditsionerlari ham. Konditsionergacha ishlaydi. 7 ga qo'shganga sotasiz. Qayerda mashinasi? Huvaniki. Huvaniki mana ekanlar. 2009 Mercedes Vito'miz bor akalar mana. Buni ham ko'ringlar. Bu ham uzun ekan aka, ha? Srednisida. Bundan ham uzuni bor. Sredni. Kraska qanaqa aka bunda? Ozgina kraskasi bor. Ko'ringlar akalar.
391 000 yurgan mashina mana. Motori qanaqa mana? 111 aka. 111 motor. Bozorda nima qildingiz, hoja aka? Ha, rahmat. Metanmi bu aka? Metani bor, zapaskalari bor. Assalomu alaykum. Xudo xolasa aka, o'tamiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'lib. Xo'p aka, o'zingiz yaxshimi? Percept noylarigacha bor akalar, mana ko'ringlar mashinamizni. Mana ichkarisi, zapaskalari bor, ichida turibdi. Ana holat. Bu qana ochiladi endi aka bu? Motor. Motor yog' poq yemaydi aka. Kraska bormi? Metlarda. Sepilgan-a? Pakelini aka endi metan aka. Pakelini. 4-chi pakelini metan qo'ygansiz aka. Nechtali metan aka? 120. 300 gram? 250 yurabiyman. 250 yurabiyman bola. Qancha so'rayapsiz aka? 9.5 so'rayapti. 9.5 ming dollar. Kami bor. Kechirib beramiz. Bozor qancha xil? Yo, bozor endi. Birinchi bozormi? Ikkinchisi. Ikkinchisi? Ko'rib qiziqyapti. Aha, so'rashyapti. Jazi mana qancha atrofida berib yuborasiz? Naq puli borga aka. Ishtir sanayman degan. Bir 8 tepasida. 8 tepasida sotiladi. Telefon nomeringiz? 94. 94lik. 681. 681. 5110. 5110 raqam chiqishaveradi. Akmetomomi yo'q? Yo'q, o'zi. Adovoy, korobka, zadimuslar yaxshi. Endi mashinaga ham barter qo'yib yuborasizmi kelish qolsangiz? Yo'q, naq. Faqat naq pulga. Qayerdakimi? Beshariq. Beshariqdagi. Bo'ldi aka. 2019-yilda ishlab chiqarilgan, Largus so'ragan akalarimizga mana Largusimiz. Tayyor prinsipi bilan Rossiyaga qatnaydigan akalarimiz bo'lsa, mana prinsipi bilan turibdi. Propan balonlarigacha bor akalar. Qiziq qilib qo'ng'iroq qilaverasizlar, balonlarni ko'ringlar. Srednyi, o'rtali balonlari. Signallar qizidi, chexol, polilari bor akalar mana. Kondisionerlarigacha bor akalar mana. Ko'ringlar. 7 kishilik albatta. Larni so'ragan akalarimiz uchun. Hamma yo'g'i joyida akalar. Mana ochib ko'rsatamiz. Mana akalar, o'rtalar. Aka 7 kishilikmi bu? Aha. Kraskasi qanaqa buni aka? Kraska 2 teshikda bor. 2 teshikda kraska bor-a? Ichiga o'tmagan. Qancha so'rayapsiz? Buni 11800 deb beramiz. Yo, komplekt. Ha, prinsipi bilan 11800. Buni ham bu 23 yil. Bu 23, ha? Tex pasportlari ham bor. Ha, tex pasport bor, nomer bor ekan-ku, ha? Deklaratsiyachiga to'g'ri. Ha, priyamga ketaveradi Rossiyaga. Mana zobunachilar. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Qancha yuradi u propanda? Endi to'liq yuklanadi. Qancha? 500 lira. 500 lira da? Rossiyaga chiqqanmisiz o'zi? Men chiqmaganman, bundan egalari chiqqan ekan. Ha. Motordan rasxod yo'q, ha? Yo'q, motorni ochim, ko'rsatpasmi? Albatta. Ochim. Izlab yurganlar bo'ladi. Mana 4-chi pakelini ekan-a. 4-chi pakelini, kansionerlarga. Kansionerlar ishlaydi, ha? Hamma yo'q. Hamma yo'q ishlaydi. Bo'lgan qoni qancha ekan mana? Buni bo'lgan kelishtirib beramiz. Qancha puli bor chiqsin? Olingdan qoda. Ayting. 11 la yon yo'lida. 11 yon yo'lida bitadi, ha? Telefon nomer. 94lik. 94lik. 295. 295. 0206. 0206 raqam chiqishaveradi. Dakmi tamommi yo'q, ha? Yo'q. Qayerdagi mashina aka? Yangi Qo'rg'ondan. Yangi Qo'rg'ondan mashinasi.